Abduqodir, qandaysan? Sonlaring yaxshimi? Qachon osh qilib berasan bizga bir, ey? Abduqodir juda ham zo'r bola bor. Men o'zbekcha oshni juda ham yaxshi ko'raman. Laganga maza qilib yesangizda. Va mendan boshqalar ham yaxshi ko'radi oshni. Husanov, menga ham bir osh olib kelib bersang, maza qilib yerdim bor, o'zbekcha oshga gap yo'q. Keyin sani yoningda yurak ko'proq layk bo'lyapti boru. Husanov rosa kuchi ko'p, bilmayman, osh yegandan keyinmi, o'sha kuni bittasini oyog'iga tepuvdi. O'ynashmagin arbob bilan, arbob bilan, shapaloq bilan. Ha, nima bo'lyapti? Ha, ota. Borma. Shundan keyin shu futbolchini ko'rmadim man. Oyoqlari sindimi, bilmayman, travmatologiya, patologiya, yo'q, yo'q. Himoyada bo'lib gol ham urdi, man bilmayman. Ey, man o'shirdim. Shuni ko'pdoni tepdida, shuni tepgani kallasiga tepib gol kirib ketdi. Shu osh yegandanmi, bilmayman, yomon kuchi ko'p borib kelib uradi, lekin bor qaytib turmaysiz. O'shanga Abduqodirga rosa aytaman, iltimos, menga ham o'zbekcha osh olib kelib ber, men ham osh yeyman. E, yomon tez yuguradi, ey, ko'rganmisiz? E, Mercedes nima, Abduqodir nima, ikkalasi bir xil. Abduqodir bilan ko'proq gaplashish uchun men o'zbek tilini o'rganyapman. Ha, aniq o'zbek tilini o'rganyapman, bor. Ko'rib turinglar, layk bosib qo'yinglar, voy. Ey.